Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, yurtdoshlar, sizlarni Ali Uskan admini Muhammad Ali. Xudo xolasa do'stlar, bugun sizlar bilan umra ziyorati narx-navolarini bilish uchun Aqsotur firmasiga tashrif buyurganmiz. Oldindagi hurmatli yurtdoshlar Mahmudjon doim Aqsotur firmasidagilar reklamasini qilib, videolar narx-navolarini ko'rsatib yuradigan akamiz. Hozir narx-navolarni bilgani akamiz oldida o'tiribmiz. Xudo xolasa, assalomu alaykum Mahmudjon. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Aliuz kanalining qadrli obunachilari, opalar, singillar, akalar, tog'alar. Xo'rosh bu videoni 7 yoshdan o'sha 70 yoshga ko'rgan vatandoshlarimiz. Videoni boshda aytib o'tib ketaman. Bitta do'stlar like bosib qo'yishdan chiqmasin, chunki videomiz kengroq tarqaladi. Kengroq yaxshi niyatda yurgan opalarimizga, akalarimizga, singillarimizga ushbu videomiz yetib boradi do'stlar. Charchamayapsizlarmi? Xullas hurmatli do'stlar, sezon boshlandi, ya'niki o'sha katta hajdan keyin umra ziyorati jo'nash uje ko'pchilik qiziqyapti. Bundan buyog'iga do'stlar yana ham qiziqishlar bo'ladi. Bemol Aqsotur firmasiga murojaat qilsalar bo'ladi. Aqsotur firmasi bugun 26-iyunda syomka qilayotgan bo'lsak, xudo xolasa 3-chi kuni bitta reysimiz bor ekan, 8-chi kuni yana bitta reysimiz bor ekan, 13-chi kuni har 5 kunda reyslarimiz bor. Aytib o'tilgandek, Aliuz kanalidan murojaat qildim desalar, albatta skidkalarni qilib berishadi. Muammosi yo'q va nomerlarni ham qoldiraman. Hozir biz ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha berib o'tamiz. Agarda yana ham to'lov olmoqchi bo'lsak, nomerlarga bemalol murojaat qilsak, gap bo'lishi mumkin emas. Undan ham zo'r qilib ma'lumotlarni beramiz. Umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lgan do'stlarimiz bemalol telefon qilinglar. Biz Andijonda bo'lganimizdan tashqari, undan tashqari do'stlar boshqa viloyatlardan ham murojaat qilsalar bo'laveradi. Bemalol o'sha 24 ga yetib telefon qilinglar. Qoraqalpog'istondan bo'lmaysizmi, Jizzaxdan bo'lmaysizmi, Toshkent shahridan bo'lmaysizmi, farqi yo'q, muammosi yo'q. Hammamizni imkon qadar yordam qilamiz ketishga do'stlar. Va aytib o'tilgandek, umra ziyorati 3 kun akalar Madinada, 10 kun Makkada bo'linadi. Bo'lgan vaqt davomida sizlarni chiroyli qilib 50 boshlar, 1000 boshlar nazorat ostida qoldiradi do'stlar. Ya'niki nima muammo bo'lsa, muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Qanaqa xizmat bo'lsa, xizmatingizda bo'ladi. Telefon qilib aloqaga chiqib olasiz do'stlar. Reyslarimiz hozir qayerlardan bo'lyapti? Shuni so'ramoqchi edik. Reyslar faqat hozir Toshkentdan bo'lyapti. Toshkent Madina uchiladi. 6,5 soat. 6,5 soat yoki 7 soat. O'sha peresatka yo'q, hech qanaqa. Primoy Toshkentdan Madinaga qo'nasizlar. Madinada kutishib oladi mas'ul shaxslar, ya'ni 50 bosh, 1000 bosh, 100 boshlar u yerdan avtobusga o'tkazib, mehmonxonaga jo'natadi. 15 kunlik ziyorat bo'lyapti. Shuni safarimiz 15 kunlik bo'lyapti. 14 kunlik. 14 kunlik safar bo'lyapti. Tartiblari haqida ham ozgina ma'lumot bersangiz aka bizga. Hurmatli do'stlar, mana qanaqa narsa, ko'pchilik mana hozir aytayapti. O'sha paketni narxini aytib ko'ryapsizlarga, ya'niki o'sha firmamizni hozirgi kunda xizmatining narxi bugun mana 26-iyun bo'lsa, 26-iyunga 2024-yilda oladigan bo'lsak, 1050 dollardan. Agarda sizlar ko'pchilik bo'ladigan bo'lsangizlar, do'stlar, sizlarga yana ham arzonroq qilib, chiroyliroq qilib beramiz. Bu videoni masalan kimdir bir haftadan keyin ko'radi, yana kimdir do'stlar 2 haftadan keyin ko'rib qolar, balki 1 yildan keyin ko'rib qolar. Shuning uchun sanani yilda aytib o'tib ketyapman. Balki arzonroq bo'lib qolar, balki qimmatroq bo'lib qolar. Shuni hisobga ham kommentariyaga har xil so'zlar yozmaysizlar do'stlar. Xullas, aeroportdan kutib olindi, avtobusga o'tirdik. Hammani o'sha 50 boshi nazorat qilib boradi. Avtobusga o'tirgandan keyin avtobusdan to'g'ri mehmonxonaga boriladi. Masjid An-Nabaviyda atrofida bo'ladi. 200 metr yoki 300 metr farqi bo'ladi. Masjid bilan sizlarda turgan mehmonxona. Mehmonxona sharoitiga keladigan bo'lsak, mehmonxona sharoitlari hammasi yaxshi, videolarimda ham ko'rsatganman do'stlar va undan tashqari o'sha svejiy oxirgi videolarni ham Telegram kanallarga qo'shib qo'yamiz ekan. Qo'shib qo'yganimizdan keyin hammasini sizlarga ko'rsatib ash etib bilasiz. Va yana bitta narsa, telefon qilganlardan keyin mana 4 ta nomerimni, 2 ta nomerimni qoldiraman. Birinchi o'rinda oxirgi marta birorta borgan umra ziyoratchi, mijoz yoki 2-3 tasi nomerini bering, men bitta telefon qilaychi, sharoitini bilaychi. Baribir borib, ko'rib, bilgan odam biladi deb turib, imkon qadar gaplashishga harakat qilinglar yoki Telegram kanalga qo'shib qo'yinglar deganlarga qo'shib qo'yib, yana ham aniqlik kiritib boraverasizlar. O'zlarga yaxshi bo'yam do'stlar. To'lovlari o'sha 1050 dollar. Boshida ma'lum bir miqdorda zaklat beriladi, qizil pasport beriladi. Qizil pasport bo'lgandan olgandan keyin qolgan hamma viloyat o'sha kun ketadigan kuni uchadigan reysimizda Toshkent xalqaro aeroportida to'planib, o'sha yerda tushuntirish ishlari olib borib beriladi. Yaxshi, keyin aka biz obunachilar bitta shu vodiydan emas, boshqa viloyatlardan ham bor. Dokumentlashtirish ishlari qanaqa bo'ladi? Masalan, boshqa viloyatdan aloqa chiqsizlarga. Onlayn bo'laveradi. Chunki, masalan, pasportingizlar rasmi, zagran pasportingizlari shuni tashlab qo'ysa, sizlarga joyda zaynat qilib qo'yamiz, vizalar chiqaveradi, muammosi yo'q. Ko'pchilik so'rayapti, yana yosh deyapti. Yosh farqi yo'q, 18 yoshdan
buyog'i ketaveradi do'stlar va kichkina-kichkina yosh bolachalarga achinsa ularga ham imkon qadar qilib berishyapti. Faqat qizil pasport olishlar kerak. Hammasi kimki ketsa samolyotga chiqadigan odam bo'lsa, hammasiga qizil pasport olish kerak. Tushunarlik, ya'ni qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa aytib ketavering yana. Ha, keyin ovqatlanish masalasi bo'yicha ko'pchilik aytayapti do'stlar, ovqatlari o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Ko'ngilda to'qqinlar, vodiylik akalarimiz Madinaga joylashadigan bo'lsak, Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal bo'ladi. O'zbek milliy taomlari o'zimiz vodiyga akalar chiroyli qilib sharoitlarni qilib beradi. Aytib o'tilganidek, dabavkalar ko'pchilik sorishining dabavkalari bor do'stlar. Endi ko'pchilik hozir kommentariyaga yana yozishi mumkin, ovqatga gapirmay qo'yib, biz ziyoratga ketyapmiz, ibodat ketyapmiz deb. Endi balki ibodat qilish uchun, ziyorat qilish uchun do'stlar o'zlaridan qolar gap yo'q. Biz oziq-ovqatdan energiya olamiz, energiyani ibodatga sarflaymiz. Shuning uchun baribir endi oshqozon har xil hammaniki, kimikidir ko'nib ketaveradi, kimikidir ko'nmaydi do'stlar. O'zbek ovqatini yeb yotirib, uyoqqa borgandan keyin arab ovqatlarini yeydigan bo'lsa, kimdir oshqozonida muammo paydo bo'lishi mumkin. Shuni oldini olgan holatda uyoqqa borgandan keyin ziyoratchilar qiynalmasin deb do'stlar. Chiroyli qilib o'zbek milliy taomlarini qilib berganmiz. Bemalol murojaat qilinglar, telefonlarni qoldiraman. Undan tashqari ziyorat paytida sayohatlar ham bor. Aytib o'tilgandek do'stlar, Madinada o'sha Xurmo bog'iga boriladi, Uhud tog'iga boriladi do'stlar. Imkon bo'lsa, Qur'on kitobini original bosmaxonasiga ham olib boriladi, o'sha yerda bemalol olib kelsak bo'ladi do'stlar. U yoqqa ko'pchilik hozir eng o'ylanayotgani, u yoqqa borib kelgandan keyin yana qarindosh urug'larga birinchidan sovg'a olishim kerak edi, ikkinchidan marosimlarni qilib berishim kerak edi. Do'stlar, agar niyatinglar xolis bo'lsa, birovga indamay borib kelaveringlar. Kelgandan keyin unaqa hech kim majbur qilib berish kerak deb aytilmagan. Daje mana Instagramda ham, Telegramga ham kirsak, xuddi shu mavzuda. Ibodatni qilib keldingmi? Imkoning bo'lsa qil. Ehsoning imkoning bo'lsa qilma deb domlalarimiz ham ko'p aytib o'tyapti. Demoqchi bo'lgan mana hozir sizlarda bor, ketishga pul bor, lekin o'sha sog'a salom olib kelish yoki qaytib kelgandan keyin marosim qilishga pulim yo'q deb ko'pchilik shunaqasi ham hozir borgisi kelmay qolyapti. To'g'risi emas, Alloh chaqirgandan keyin borish kerak. Menimcha 1000 dollar kimlar uchundir to'g'ri katta puldir, lekin kimlar uchundir bo'lsa aytib o'tilgandek o'sha bir haftalik yoki 2 haftalik xarajat. O'zi bozorga shunday chiqsanglar 100 dollar pul qish narsa bo'lmay qolyapti bo'lsa. Demoqchi bo'lganim, hozirgi kunda imkoniyat bormi? Akalar, opalar ikkilanmasdan borib kelish kerak. Ertaga nima bo'ladi, hech kim bilmaydi. Mana hurmatli prezidentimiz shuncha sharoit yaratib beradi do'stlar. Shuncha imkoniyat, shunaqa tur filmlar ochyapti. Bemalol imkon bordi, borib maza qilib ibodat qilib kelish kerak ekan. U yoqqa borgandan keyin ham Makkada aytilgandek do'stlar, 10 kun bo'ladi. 10 kun o'sha hamma yo'q, 3 mahal ovqat beriladi. Mehmonxonalari ham hammasi zo'r. Faqat zumna pasta bilan shotka olsanglar, shuni o'z qolgan hamma narsa bor do'stlar. Sochiq beriladi, yuzga, betga, undan tashqari shampun, sovunlar. Mehmonxona xodimlari ham oxirgi marta biz borganda Bangladeshli bolalardi. Ular daj o'zbekchani ham ancha bilgandi. Bemalol muloqot qilaverasiz do'stlar. To'g'risi ovqatlari ham o'sha dabavka ichsa, dabavka sitrus mevalar, ichimliklar, ovqatlarini ham har xiladan bor. Somsa, shashlik, pashlik, shunaqa edi. Oxirgi marta borganimda yana xudo xolasa balki undan ham zo'rib ketgandir. Murojaat qilasizlar va qaytishda ko'pchilik mana bozorlarga boraman deydi-yu, bozorlarga to'g'risi borishlari hojati yo'q. Chunki u yerda ham baribir o'zini Xitoy tovarlari. U yerda bor narsa O'zbekistonda ham bor. U yerdan olib kelgan bitta narsa do'stlar, xurmo olib kelinglar. Zamzam suv olib kelsa bo'ladi va o'sha bosmaxonadan Qur'on kitobini haqiqiy original versiyasini olib kelsa bo'ladi. Qolgan hamma narsani O'zbekistondan topsanglar bo'ladi. Shuning uchun ko'ngil to'qqinlar, akalar bemalol murojaat qilinglar, imkon borda borib kelinglar. Bundan buyog'iga mana o'sha odamlar e'tiborini hamma qaratadi, ko'p bo'lib ketadi, ya'ni borib boradiganlar ko'p bo'ladi. Reyslar hozircha xoli bo'lgani uchun bemalol borib maza qilib ibodat qilib keladi. Videomiz ham oxirlab qoldi. Oxirida yana bir narsani so'rab o'tib ketay. Siz o'yingiz bor kelgansiz, Mahmudjon ziyoratda amalga oshirib kelgansiz borib, yangi borayotgan yurtdoshlarimizga o'zi bilan qanaqadir bir narsalarni olib olishni maslahat berib o'tiraman. Mashina ham aytib o'tib ketdim. Masalan, bu yoqda bor narsa, u yoqda bo'lmay qolishi mumkin-da. Akalar, bu yerdan ihrom sotib olasizlar, keyin o'sha haligi tepa past dvoyka nima boru? Yaytay deb qo'yadi. Xuddi shunaqa o'zining maxsus kiyimlari bormi? O'zimizga kelsanglar ham akalar, devona bo'y masjid oldida ham bor yoki deb o'sha umra kiyimlarini. Xullas yoki deb futbolka olsanglar ham, yengilroq kiyim olsanglar bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, Makkaga borgandan keyin haramda ichida konditsionerlar ishlab yotadi do'stlar. Agarda sizlar bitta shapka yoki deb ustingizga yengilroq kiyim olmasanglar, shamollab qolish narsa emas ekan. Mana meni ham immunitetim baland deb haqiqib ketib yordim, lekin men ham shamollab qoldim. Imkon qadar do'stlar, u yoqqa ketayotganda shu keyin yana bitta narsa. Zamzam suv olib kelish uchun baklashga 0305 idishlarni olsanglar, maqsadga muvofiq bo'ladi. U yerda topish qiyin do'stlar. Suv quyib kelasizlar. Gapiraver, gapiraver deb so'radim.
Qaysi? Endi bakashchisi ko'p-ku. Bu yerdan bakashkan to'g'ri nima qilaman? Men topa olmadim-da qimmat aka. Yo'lda, yo'lda. Tekinga mechimcha suv taqqatadi. Avtobusda. Yo'llarda turadi. Ashina olib ichi bakashkasini olib kelasiz-da. Keyin necha kartasi sotadi? Arzimaga yarayadi-da, deb gapirishi. Uni yorilib ketishadi, deyib ketadi deyishdimi? Ash qattiq bo'ladi. Bizga oldirmadi. Bakashka olinglar, deysiz, noto'g'ri ketdi. Bo'ldi, 40 yubordik bu yerdan. Eshitdim, 40 yubordik. Bo'ldi, o'sha opa aytgan gapni aytib qo'ygin. 40 yuboramiz ana joyiga. Baklashkani 40 turib, baklashka temasini aytmay qo'yaman. Ko'pchilik aytadi, mana hammamiz ham aytdik. Ko'pchilik aytadi, bu yerdan deydi, shuni eshitib qolamiz avvaldan. Qattiq noqovor. Qo'rqoq bo'l, shunaqa narsalar kerak emas. Bizning firmamizda u yerdagi nonlarimiz ham o'zimizning milliy o'zbek nonlari. Taomlarimiz ham o'zi yetarli. Shunaqa bunlar qo'shib ketsangiz yaxshi bo'ladi-da. Yetarli. Oshiqcha bo'ladi. Borgandasiz o'zingizga xushyuk bo'ladi. Iloji bo'lsa bu yerdan kamroq narsa olib kelsangiz, u yerdan ko'proq ramzan bilan o'rnatib kelasiz. Uyingizga yordam bo'ladi sizga. Shu faqat kiyimgacha o'zingizga yengilroq bir ikki qator kiyimgacha olsangiz bo'ldi. Shu bilan qo'shib ketsangiz bo'ladi. Ana qarab chiqdim desa olamiz. Hurmatli vatandoshlar, ko'pchiligi mana u yoqqa borgandan keyin o'zingiz bilan olib ketadigan narsa qatirma non, yana boshqa narsa, taomlar, mana qanaqalar qo'yinglar deydi. Do'stlar, u yerda o'sha firma ta'minlab beradi. Hammasi o'zimizning milliy ovqat, nonlarimiz ham daje o'zbekcha nonlar. Bu yerdan ko'ngil to'qqilar, oziq-ovqat umuman olib ketish shart emas, akalar, opalar. Hamda u yoqqa borgandan keyin o'sha yengil kiyim olsak bo'ldi. Imkon qadar qaytishda o'sha chamadoningizni ko'proq bo'sh joy bilan ketsanglar, u tomondan ko'proq zamzam suv va ko'proq xurmo olib kelishlariga o'zlariga imkon yaratiladi. Xurmo bog'iga borsanglar ham xurmolarni ham har xiladan bor, bemalol sotib olish mumkin. U ham 50 boshi nazorat ostida bo'ladi, u borib o'zlari sayr qildiradi. Menimcha video foydali bo'ldi. Albatta videoga like bosib qo'yinglar. Yana savollar bo'lsa, bemalol uyalmasdan, xijolat bo'lmasdan, mana onaxonlar, otaxonlar, muammosi yo'q opalar, singillar telefon qo'yinglar, nomerlar qoldiramiz. Chiroyli qilib savollarga javob beramiz. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar, yaxshi kunda xizmatlaringiz, like bosib qo'yishdan chiqmasin. Sog' salomat bo'lasizlar.